Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Farg'ona asfalt obunachilar, bormisizlar, do'stlar? Inshaalloh, bugun Marg'ilonga kelganmiz. Shunaqangi joylarni o'zimiz tayyorlab olganmiz. Hamda o'sha 5 santimetrli yaxshi asfaltdan, ko'rayotganingizdek, 180-200 gradusga yaqin bo'ladi, issiqligi ham hamda bitumlari ham toza bo'ladi. Российский, Farg'ona aralashgan bo'ladi. Vodiy bo'ylab shunaqangi yaxshi asfaltlardan qilib beryapmiz. Bilasizlar, Farg'ona asfalt jamoasi kunlik qilinayotgan ishlarni kunda qo'yib boradi. Shunaqangi original vodiy bo'ylab ta'minlab beryapmiz, yaxshi asfaltlardan bo'ladi. И ko'chalaring bo'ladi ham bo'lsa ham, 5 yilgacha servis xizmati ham mutlaqo bepul bo'ladi. Ko'rayotganingizdek, mana, do'stlar, shunaqangi 5 santimetrli bo'ladi. Xohlasangiz, siz bu tomoniga Versace yopishtirsangiz ham bo'ladi. Yaxshi qilib bo'l. O'shaning uchun Farg'ona asfaltga YouTube yuz bo'ladimi, Instagram, Telegram, qanaqa internetda ishlatsangiz, hammasida bor biz. Xudo xohlasa, shunaqangi mana. Sayfiddin, hormang. Xudo xohlasa, YouTube'ga joylayman, aka. Sizni ham biror kun olib chiqaman, aka. И qanaqa qiyinchiliklari bor, qanaqa nimalari bor, aka, ularni aytib o'taman. Rozimisiz, aka? Olib chiqasiz. Bo'ldi, aka. Xudo xohlasa, Sayfiddin ham shunaqangi katoylarni o'zi keltirib, xudo xohlasa, zo'r qilib katoylar beradi hamda vibratorlash ham mutlaqo bepul. O'zimiz доставка larni ham chaqiramiz, joylarni o'zimiz toshib olib kirib, yaxshi asfaltdan qilib beramiz. 1 yilgacha garantiyasi bo'ladi. И ko'chalar bo'ladi ham bo'lsa, 5 yilgacha qilib beramiz. 1 tonna asfalting, Ro'shanbek, necha pulga yetadi? Shu necha kvadratga yetadi deganlarga, 1 tonna asfaltimiz 12 ga yetadi. O'shanda 5 santimetrlik yaxshi asfaltdan qilamiz. И ko'chalardagidaqangi arzon uriladigan, tonnaga uriladigan asfaltlardan qilmaymiz, do'stlar. Yaxshi asfaltdan, sersaqich asfaltdan bitta joydan olib asfaltimizni bosamiz. Yarim yo'llardan siz Andijonlikmisiz, Namangan, yo'q, Qo'qonlik bo'lsangiz ham, o'sha bitta zavodimizdan olamiz. Boraladigan joygacha olib borib qilib beramiz. Pastda nomerlar qoldi. Agar siz Toshkent, Samarqandlik bo'lsangiz ham, kelishilgan holatda qilib beramiz. O'shaning uchun layk esdan chiqmasin. Muhimi, do'stlar, kunlik qilinayotgan ishlarni kunda qo'yib boramiz.